Taniysiz mani? По-моему, ikkovsi edik. Qarang. Hozir bitta challenge qilyapman. Random odamlarga. Shu баклажка ni bittada tushirib bergan odamlarga 100 ming so'mdan 500 minggacha pul to'layapman. Aniq. Javob bittada tushiring. Bittada tushiring, pul beraman. Pul kitob. Да. Поддержка qilamiz, bolalar obuna bo'lib qo'yamiz. Qilolmayman shekilli. Uchta, yana. Ha, mana 3 tagacha. Mana Ozgina qoldi. Yana bitta. Mayli, akamiz qilolmadilar. Agar obuna bo'lib To'xta. Yana bitta, yana bitta. Mayli. Menga obuna bo'lganmisiz YouTube kanaliga? YouTube. Ha. Ko'rsating qani. Uy, бля, obuna bo'lganlar. Qani? Hozir tekshiramiz. Hozir. По-моему, do'stlar, obuna bo'lganman. Hozir. Ko'raylik qani. O, mana aka. Mana aka. Uy, бля, okey. Birinchi zindak. Bejon 200 ming yutib oldilar mana. Yakam, rahmat sizga, Abdushi akam. Haqqoniy ekanmi? Haqqoniy ekanmi? Haqqoniy aka. Sog' bo'ling.